Assalomu alaykum, Mohir qullar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan uchrashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Doimo sog'-salomat bo'linglar. Xonadonlaringizda tinchlik, omonlik bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikda qishki qizaloqlar shapkasini to'qishni, shapka deymizmi yoki telpak deymizmi, o'sha shapkani to'qishligini birgalikda ko'rib chiqamiz. Bu telpak deyishimiz mumkin. Atrofiga buni mexni qo'yib, tepasiga to'qiymiz. Shuni birgalikda ko'rib chiqamiz. Ikki qavat turkiyani bombom ipini ikki qavat qilib oldim qalin bo'lishligi uchun. Kuruchogim 2. Bismillah deb ishimizni boshlaymiz. Kuruchogimizni pastki ipimizdan o'tkazib buni tortib olib bitta zanjir to'qib olamiz. Qo'limizni chiqarib olib yana ikkita zanjir to'qib olamiz. Ikkita zanjir to'qib nakid qilib mana shu halqamizni ichiga 16 ta yarim ustuncha to'qib olamiz. Ikkita bo'ldi. Uchta bo'ldi. Yarim ustunchani to'qish. Mana nakitini ilib olamiz. Ilib olgandan keyin halqamizdan o'tkazib olib, ipimizni tortib oldik. Uchta ipni ham baravariga to'qib olamiz. Yarim ustuncha deyiladi bu nakit. Tortib oldik. Uchalasini barabar o'tkazib oldik. Nakit. Ipimizni tortib oldik. Nakit. Nakitimizni hamma ipimizdan o'tkazib olamiz. Shu tarzda 16 ta to'qiymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta bo'ldi. Sakkizta. 9ta shu tarzda 18ta to'qib olaman. Mana 18ta to'qib oldik. Endi birinchi qo'limizga qo'ygan ipimizni tortib o'rtadagi halqamizni kichraytirib olamiz. Tarzda bo'ldi. Endi buni birinchi havodan olib to'qigan 3ta zanjirimizni eng tepasiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. 2ta, 3ta havodan zanjir to'qib olib, nakit qilib mana shu joyimizga bitta, 2ta bo'ldi. 3ta hurpaygan ustuncha. Ikkita. Uchta hurpaygan ustunchani baravariga tortib yana yonidagiga yana uchta nakitli ustunchamizni uzun uzun tortib hurpaygan ustunchaga to'qib olamiz. Ikkita, yana shu joyga 3ta. Hammasini baravar o'tkazib olamiz. Bitta zanjir bilan mustahkamlab olamiz. Yana nakit, yana endi yonidagiga. Ipimizni tortib olamiz. Nakit. Yana shu joyiga
ipimizni tortib olamiz. Yana nakid 3 marta bir joyga nakidli ustunchani uzun-uzun tortib olib, buni hammasini barabarga to'qib olamiz. Qurpegan ustunchalarni to'qib olyapmiz. Yana nakid, yana ana bu yonidagiga. Bitta nakid qilib olamiz. Ikkita nakid. Uchta. Uchalasini hammasini kurchugimizda bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita ip bo'ldi. Hammasini baravariga o'tkazib olib, yana zanjir bilan mustahkamlaymiz. Nakid mana endi mana bu yonidagiga. Zo'rroq tortib olamiz ipimizni. Nakid. Yana ishchi ipimizni uzunroq tortib olamiz. Qo'limiz bilan ushlab olamiz. Yana nakid. Yana shu joyga. Hammasini baravar to'qib olamiz. Shu tarzda aylantirib chiqaman. Bu hurpaygan ustunchalarimiz ham 18 ta bo'lishi kerak. Mana 18 ta hurpaygan ustuncha to'qib oldim. Endi buni birinchi to'qigan havodan olib to'qigan ustunchamizga birlashtirib olaman. Birlashtirma zanjir bilan birlashtirib olaman. Ko'rinishi shu holatda bo'ldi. Hurpaygan ustunchalarimiz 18 ta bo'ldi. Endi yana havodan 3 ta zanjir olib, havodan 3 ta zanjir to'qib olamiz. 1 ta, 2 ta, 3 ta. Mana shu joyga yana 1 ta nakidlik ustuncha to'qib olaman. Shu joyga 1 ta nakidlik ustuncha to'qib oldim. Nakid, endi ana bu hurpaygan ustunchamizni orasiga, ikkita ustunchani orasiga bitta nakid tortib oldim. Ikkinchi nakidni tortib oldim. Uchinchi nakidni tortib, hammasini barabar to'qib, bitta hurpaygan ustuncha to'qib oldim. Endi yana shu joyga nakid qilib, yana bitta hurpaygan ustuncha to'qib olaman. Bitta, ikkita, uchta. Hammasini barabar to'qib olamiz. Bu yonidagi mana bu arkamizga ikkita nakidli ustuncha. Bitta nakid, ikkita nakidli ustuncha. Yonidagi arkamizga ikkita hurpaygan ustunchani orasiga yana bir joyga ikkita hurpaygan ustuncha to'qib olamiz. Bitta, ikkita tortib oldim nakidni. Nakid mana uchinchi nakid. Buni baravariga to'qib olamiz. Yana shu joyga bitta, ikkita nakid, mana uchta nakid. Bitta arkamizga ikkita nakidli ustuncha, yonidagi arkaga ikkita jub hurpaygan ustuncha. Yonidagi yana ikkita nakidli ustuncha, keyingisiga yana hurpaygan ustuncha. Yana endi bu yonidagiga yana ikkita nakidli ustuncha nakid. Shu joyga yana bitta nakid. Shu tarzda aylantirib to'qib kelamiz. Endi bu hurpaygan ustunchalarimiz 9 ta bo'lishi kerak. Mana shu ikkitalik hurpaygan ustunchalarimiz bitta, ikkita bo'lib 9 ta bo'lib chiqishi kerak. Mana 8 ta bo'ldi.
oxirgi ürpeygen üstünçamızı tokuyman. İki de ürpeygen üstünçanın orasıge bitti nakit. İki de nakit. Üç de nakit. Hemen beraber topu olamız. Müstahkemleyimiz. Yine nakit. Yine şu cöyge. Bitti. İki de. Üç de. Hemen beraber topu. Mana 9 ta bo'ldi. Endi buni birinchi to'qigan zanjirimizga birlashtirma zanjir bilan birlashtirib olamiz. Holat shu bo'ldi. Endi yana 3 ta havodan zanjir to'qib olib mana shu joyga ikkita nakitlik ustuncha ikkita hurpegan ustunchamizni orasiga esa yana ikkita hurpegan ustuncha bitta ikkita uchta mana bitta hurpegan ustuncha mustahkamlab olamiz yana shu joyga nakit yana shu joyga bitta ikkita uchta nakitimizni tortib olib boshqa to'rt tomonga bitta ikkita uchta hammasini baravariga o'tkazib olamiz keyingisiga bitta nakitlik ustuncha ikkita nakitlik ustuncha mana bu bilan uchta nakitlik ustuncha to'p olamiz bitta nakitlik ustuncha ko'payyapti bitta ikkita edi bitta uchta bo'lyapti nakit yana ikkita hurpegan ustunchamizni orasiga yana ikkita hurpegan ustuncha to'qiymiz 3 ta nakitlik 2 ta nakitlik qilsalaring bo'ladi sal hurpegan ustunchalaring sal kichiroq chiqadi xohlaganlaring nakit 2 ta 3 talik nakitlik hurpegan ustuncha ko'rinish mana shu holatda bo'lyapti endi yonidagiga yana 3 ta nakitlik ustuncha to'qib olamiz. Bitta. Yonidagi zanjirga 2-chi nakitlik ustuncha, yonidagi mana 3 ta nakitlik ustuncha. Yana 2 ta hurpegan ustunchamizning orasiga yana xuddi shu tarzda 2 ta hurpegan ustuncha. Bitta. 2 ta. 3 ta. Nakit bitta ikkita uchta shu tarzda aylantirib kelaman ana bu hurpegan ustunchalarimiz o'sha 9 taligacha turadi ana bu orasidagi nakitli ustunchalar bittadan ko'payadi hozir endi bu qatorimizda 3 ta nakitli ustuncha bitta bir jub hurpegan ustuncha bo'lib aylantirib kelamiz mana oxirigacha kelyapmiz nakit hurpegan ustunchalarimizni yoniga 3 ta nakitlik ustuncha nakit nakit mana 2 ta hurpegan ustunchamizni orasiga yana 2 ta jub bitta yana bitta
Hammasini bir o'rta qo'yib mana. Endi buni birlashtirma zanjir bilan birlashtirib olamiz. Holati shu holatda bo'ldi. Shu tarzda yana bittadan nakidlik ustuncha qo'shib endi 4 ta bo'ladi nakidlik ustunchamiz. 2 ta 3 ta 4 ta nakidlik ustuncha bitta jub urpegan ustunchalar bitta 2 ta 3 ta hammasini baravar to'qib olamiz. Yana shu joyiga bitta 2 ta 3 ta hammasini baravar to'qib mana yana yonidagiga endi ana bu yerga 4 ta nakidlik ustuncha bitta 2 ta 3 ta to'rtta ipimizni bog'lagan joyimiz orqasiga o'tkazib qo'yamiz. To'rtta bo'ldi. Yana endi batga urpegan ustuncha to'qiladi. Shu tarzda yana aylantirib kelamiz. Ana bu hurpegan ustunchalarimiz 9 ta 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta turaveradi. Ana bu orasidagi nakidli ustunchalar har aylanganimizda bittadan ko'payaveradi. Ana shu orada to'qilgan ustunchalarimiz 8 ta bugungacha to'qib boramiz. Orada mana ustunchalar 8 ta bo'lishi kerak. Ungacha uzaytirib to'qib boramiz. Sizlar ham o'z hollaringcha to'qib boringlar. Mana 8 ta emas, 6 ta to'qib oldim. 1 2 3 4 5 6 ta bo'ldi. 8 ta to'qsam, agar 8 ta bugungacha to'qsam katta bo'lib ketar ekan. Menga 50-chi, 51-chi razmer kerak. Shuning uchun hozir buni o'lchasam ozgina yetmayapti. Mana bu bilan buni orasigacha o'lchasam 5,5 gajitcha yetmayapti. Yana bir qator to'qsam, 7 qator to'qsam o'sha 5,5 dan jitcha ortiqcha bo'ladi, chunki 50 da 50 razmer bizga kerak bo'lsa 50 da mana bu 9 ta 3 burchagimizga bo'ladigan bo'lsak 5,5 dan ortiqroq chiqadi. Shuning uchun yana bir qator to'qsam bo'ladi. Demak, bizni bu nakidlik ustunchalarimiz orasida 7 ta bo'ladi. 4 ta 5 ta 6 ta mana 7 ta. Ikkita uchta hammasini baravar to'qib yana shu joyga yana bitta ikkita uchta nakidlik ustunchani hammasini baravar to'qib ikkita hurpegan ustuncha to'qib oldik. Yana buni orasida endi yettita bitta ikkita ta 4 ta 5 ta 6 ta 7 ta nakidlik ustuncha.
Shu tarzda bir aylantirib chiqaman. Shu bilan shapkamizning tepasi bitgan bo'ladi. Mana oxiriga yetib keldim. Shapkamizning tepa qismi bitdi. Telpagimiz nima? Shapkamiz nima? Mana bugungi darsimizda telpagimizning tepa qismini bitirib oldik. Endi keyingi darsimizda bu pastiga yupqaroq bir qavatlik ipdami yoki shu ipda yupqaroq siyrakroq qilib to'qib, bu tomoniga to'qib olaman. Keyin uni ustiga mana bu puximizni bunday qilib qo'yib olib, telpakcha qilib olamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi darsimizda uchrashgungacha xayr.